aloqa harbiy institutda bo'lajak kursantlarning ta'lim olishi va jismoniy chiniqishi uchun qanday shart-sharoitlar yaratilgan? Darhaqiqat, aloqa harbiy institutida kursantlarning o'qishi va jismoniy chiniqishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Aytib o'tganimizdek, aloqa harbiy institutida 2019-2017 yillarda tashkil etilganligi bois oxirgi zamon texnologiyalariga mos keladigan, talablarga javob beradigan barcha o'quv sinflari, kompyuter texnologiyalari, trenajyorlar, shuningdek ilmiy tadqiqot markazlari mavjud. Sport bilan chiniqishlari uchun esa bevosita bizda ochiq va yopiq sport majmualari tashkil etilgan bo'lib, mana shu harbiy institutimiz bevosita harbiy shaharchadan tashkil topgan. Bu harbiy shaharchada kursantlarimiz ham bilim olishadi, ham malaka oshirishga imkoniyatlar yaratilgan.